Assalamu alaykum barliq Sharq Turkistonlik qarindoshlar. Aldı bilan hammalarniki vaqtinglar xayrlik bo'lsin. Bugun sizlarga so'z qilishimning sababi sizlarga bir xo'sh xabar beray degandim va yana shu oldimizdagi 11-ayning 12-kuni, ya'ni Sharq Turkiston Cumhuriyetining mustaqillik kuniga deki uğurlaştırgan faaliyetimizge çağırıp kılış sebebinden söyleşim. Mənlağım məlum bolğanidek Şərq Türkistan sürgünlü hükümeti ve Şərq Türkistan Milli Uyg'unish Hareketi 7-ayning 6 günü 30'dan artıq Xitay jallatlarini Xalqaro Jinoiy ishlar sudiga arz qilgan. Ve arz kılınıp uzun bir jarayon o'tdi. Bir kundan armishni qilg'ili bo'lmaydikan, ammo biz dunyodagi barliq davlatlarninki bu arzimizni qabul qilishini, qo'llashini va xalqaro jinoiy ishlar sudiga bu arzimizni qabul qilishiga kuch chiqarishini, ovoz qo'shishini chaqiriq qildik. Bugun atgan Xalqarodagi 33 parlament a'zolari, 14 davlatdagi 33 parlament a'zolari bu xalqaro jinoiy ishlar sudiga qilingan arzimizni qo'llab, xalqaro jinoiy ishlar sudini bu arzimizni qabul qilishiga chaqiriq qildi. Bu bir boshlanish. Ümidimiz bor, yaqinda shu xalqaro jinoiy ishlar sudi bizningki arzimizni qabul qilib, rasmiy Xitoy amaldorlarini va Sharq Turkistonda bo'layotgan bu irqiy qirg'inchilikni surishti qilib, Xitoy amaldorlarini jazoga tortishini umid qilamiz. Shu munosabat bilan bu aslida o'tgan hafta chiqadigan bo'lgandi. Lekin şu Amerika'daki saylan meselesinden bir hafta kechikib kaldık. Bunu oturga çıkıp koyashgan. Nimo hamma dikkati saylamda bo'lgandiki bu ko'p odamninki diqqatini jalb qilolmaydi deb shundoq bo'ldi. Shuning uchun ba'zi ma'lum teşkilatlar, bazı atalmış ziyalıyla bu arzını suyuqlashtirish uchun tirishib keldi ve davomli tirishib kelyapti. Ularga quloq solmanglar xalqim. Biz bu arzimizni inshaalloh xalqaro jinoiy sudlar rasmiy qabul qiladi ve Xitoy amaldorlari yaqin kelgusida jazolanadi. Bu resmi bir arz, bu fakat bir narazılık xiti veya ki başka şu ma'lum bir teşkilatniki adımı degendek bir küçük iş emas. Tarixda 71 yıllık Xitoy tarafından işgal kılınan tariximizde tunji qatim xalqaro sud orqali, xalqaro qonunlar orqali o'zimizningki haqqimizni adalet izdavatimiz qarindoshlar, o'zimizning haqqimizni izdavatimiz. Shuning uchun sizlarniki bu xalqaro jinoiy ishlar sudidagi bo'lgan arzimizni qo'llashinglarni chaqiriq qilamiz va yanada shu oldimizdagi 11-ayning 12-kunidagi dunyoning har qaysi joylaridagi faoliyatlarimizga qatnashishinglarni umid qilamiz. Bo'libmi shu Washington DC, Virginia, Maryland atrofidagi qarindoshlarniki, Amerikadagi qarindoshlarniki Peyshanba kuni saat 10'dan bir qıçı bo'ladigan Sharq Turkiston mustaqil kunini tabriklash va Amerika hukumatini, Amerika parlamentini Sharq Turkistondagi bo'layotgan Xitoyninki insoniyat qarshi jinoyatlarini irqiy qirg'inchilikda bir rasmiy e'tirof qilishini va Sharq Turkistonninki bir besilib olgan davlat ekanligini e'tirof qilishini chaqiriq qilamiz. Shuning uchun sizlarninki bu bir kun vaqtinglarni chiqarib bu namoyishga, bu faoliyat qatnashishinglarni umid qilamiz. Yana davomli biz xalqimiz uchun, davlatimiz uchun
mustaqilligimiz uchun izchil kurash qilamiz va xalqimizni ümidsizlanmay izchil davomli harakat qilishini chaqiriq qilamiz. Rahmat. Ma videoni ko'p xabar topmaganlarga, ko'rmaganlarga taqib qo'ygan bo'lsanglar, rahmat.